Assalomu alaykum. Shu klinikani ochgan insonlar, shu yerga kelayotgan, mehnat qilayotgan vrachlar, hammanglarga kattadan katta rahmat. Ayniqsa Timur Tahirovichga, Farruh Mirjalalovichga. Qo'llari gul, yengil. Vrachlarimizni tan joni sog', umri uzoq bo'lsin. Timur Tahirovichni qo'llari juda ham gul ekan. Bu kasallik oti o'chib ketsin, iloyo bu kasallikni. Bu klinikaga ham rahmat. Shu yerda joy berib, shularni Piterdan chaqirib, kasallarni davolab, oyoqqa turg'izib, uyga jo'natishayotganiga. Avvalambor Alloh, qolaversa bandasi sabab. Shular sabab biz mana shu yerda kelib, hozir sog'ligini tiklab, qizim, mana yonlarida sheriklari hammasi oyoqqa turib ketishyapti. Taninglar sog', umringlar uzoq bo'lsin. Ko'p yashanglar. Klinikanglarni martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Iloyim. Rahmat katta.